Uyingizga arzon hamda sifatli burchatka qildirmoqchimisiz? Ghost bo'yicha 3 yilga garantiyali Chus Concord burchatka ishlab chiqarish zavodidamiz do'stlar. Hozir bu yerda ko'rayotganlaringizda 150 xilni oshiq turdagi burchatkalar ishlab chiqarilar ekan. Bu hali hammasi emas do'stlar. Mana bu yerda fontan turli xil razmerdagi, turli xil ko'rinishdagilari bor ekan. Hamda rakvinalar do'stlar mana har xil ko'rinishdagi hamda Xitoy kafellar ham bor ekan. Har xil turlaridan. Videoda oxirgacha tomosha qiladigan bo'lsalaringiz, sizlarga burchatkalar narxlarini, qanaqa turlari bor, hamda do'stlar, burchatka olmoqchisizlar, olib turibdir, albatta uyingizga bostirmoqchi bo'lsalaringiz, nimasiga e'tibor berib, sifatini qanday qilib tekshiriladi. Shularni ham tushuntirib o'tib ketamiz do'stlar. Mana. Batta burchatkani shunday sindirgan paytlaringizni ko'ryapsizlarmi? Haqiqiy sifatli burchatka ichidagi tosh, mana shu toshni silib turib chiqadi. Sifatsizda bo'lsa, zichlik yaxshi bo'lmaganligini hisobiga sindirgan paytlari toshni o'zi sinmasdan turib turib dona-dona butun chiqadi. Mana shu tomonlaridan ajratib olsalaring bo'ladi. Bularni mana sizlarga to'liqroq tushuntirib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum, aka tuzaymisiz? Alaykum assalom, Rustamjon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum va rahmatulloh, hurmatli qadrdonlar, tomoshabinlar. Aka, burchatkalar hozir assortiment ko'p ekan. O'zingiz endi narxi necha puldan boshlab necha pulgacha bor? To'liq ma'lumotni beraverasizmi aka? Mayli, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Bizning Chus Concord zavodida, Chus Concord showroom zalida salkam 150 xilga yaqin mahsulotlarimiz bor va ushbu mahsulotlarimiz 1 metr kvadrati 35 ming so'mdan to 90 ming so'mgacha bo'lgan narxlar oralig'ida bor. Endi hozirgi paytda eng trenddagi xonadonga qaysilar ko'proq ketyapti? Talab qaysidan ko'proq bo'lyapti burchatkadan? Xo'p, bizni hozir mana shu kunlarda to'g'risi hammasi ham eng nima deydi? Talabgir, xaridorgir mahsulotlardan. Endi orasida bo'ladi, bu xonadonni ko'rinishidan, masalan, xonadonni o'zini didan, masalan, kelib chiqqan holatda xonadon egasini birgalashib maslahatlashiladi. Xonadonlarni ko'rib qanaqangi burchatga ularga ma'qul keladi, birgalashib maslahatlashib mahsulotlarimizni tavsiya qila olamiz. Masalan, hozir mana shu Andalus deb nomlangan mahsulotimiz hozirgi kunda eng oxirida chiqqan mahsulotlarimizdan biri bo'lib, ushbu mahsulotimiz travertin qorishmasidan tayyorlangan. Ko'rib turganingizdek, o'rtasidagi kvadratik to'rtburchak holati ham juda ham bir naqshinkor milliy naqshlardan tashkil topgan i padmramorni varianti. Bu mahsulotimizning narxi 58 ming so'm. Xuddi shunaqangi holati kubigi o'zini qorishmasidan bo'lsa. 1 kvadrat, 1 metr kvadrati. Bizda barcha mahsulotlarimizni, masalan, 2 xil narx qo'yganmiz, e'tibor bergan bo'lsangiz, narxlari har xil o'zgaradi. Buni masalan kubiklarini o'rniga masalan mana qanga granitlardan ham qo'ysa bo'ladi. Mana do'stlar. Bunisi o'zini beton qorishmasi. Beton qorishma. O'ziniki ham juda yaxshi. Masalan, bu bilan terilsa yana ham bir chiroyi ochiladi. Demak, burchatkani uyda rangiga, holatiga qarab turib tanlaydi. Ha, burchatkalari asosan yo'lak plitkalari uyga tashqi fasadidan kelib chiqqan holda dizaynga qarab maslahat beramiz. Xudo xolasa bizda borib o'lcha berib dizayn xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Bepul. Hozir aka mana aytdingiz-ku, travertin qorishmasi bilan birgalikda chiqqan dedingiz bunisi. Farqi qanaqa bo'ladi? Travertin qorishmasi bilan beton qorishmasini farqi ikkovi ham aslida mustahkam. Travertin qorishmaligi travertin o'zi tabiiy travertin bo'ladi. O'zimizda karyer bor. Travertin tabiatan o'zi issiqroq material bo'ladi. Odamning salomatligiga ancha foydasi borki, endi 100% zak o'tkazmaydi desak yolg'on bo'lib qolar, lekin nisbatan betonga nisbatan zak o'tkazishi ancha yaxshiroq. I hamda o'ta shaffofroq turadi. Masalan, yerga hovliga bosganingizda travertin qorishmali mahsulotimiz oksement bilan aralashganini hisobiga ochiq svetda bo'ladi. Buni har xil turdagisi bor, masalan, padmramorni variantdagilari bor, masalan, oq travertin qorishmali. Buni hammasi barcha mana shu yerdagi mahsulot travertin qorishmali. Buni har xil padmramorni varianti bo'lgani uncha-munchaga haliga kirni bilintirmaydi, hali kirchimolroq deyiladi-ku. Shunaqangi holatda bo'ladi.
Aka mana travertin qorishmasi qo'shilmagani bilan betondikida pulida qancha farq qilishi mumkin? Ya, unda sezilarli darajada farq qiladi. Masalan, ushbu mahsulotimiz beton qorishmali. Bu ham kraskalar to'liq loyining ichida. Ushbu mahsulotimiz 37 ming so'm hozirgi kundagi 1 metr kvadratning narxi. Xuddi shu ko'rinishda travertin qorishmaligi bor. Masalan, o'zimiz showroom zalimizga terganmiz, ko'rsangiz. Ushbu mahsulotimiz 1 metr kvadratining narxi 58 ming so'm. 58 ming. Buni o'zi bitish holati ancha qimmatga bitadi tan narxi. Hozir 20 ming atrofida guli bir xil bu travertin qorishmasi qo'shilganligi. Shunaqa farq qilyapti, to'g'rimi? 20 ming farqi, ha. Shunaqa farq qilyapti. Travertin shu qorishmasi qo'shilgani ko'proq shunaqa oq rang bo'ladimi yo boshqacha ranglar qilsam bo'ladimi? Asosan oq rang bo'ladi. Nimaki bundan maqsad o'zi ochiqroq svet. Hozir hovlalari ham fasadlari ko'ryapsiz. Asosan malochni svetda, travertin svetda bo'lyapti. O'shanga bir-biriga uyg'unlashgan holatda bo'lish uchun travertin qorishmali mahsulotlari ishlab chiqarishni yo'lga qo'yganmiz. Ko'proq ishlatilyapti. Ha, hamda hozirgi kunda nafaqat malochni svet, xuddi shunaqangi haytechni variantimiz ham juda ham urfga kirgan, masalan, zanyalarni ham ko'radigan bo'lsangiz, haytechni zanyalar rosa ko'p. Ushbu zanyalar oldiga, masalan, hovlalarga ushbu mahsulotlarimiz bemalol tavsiya qilamiz. Bir-biriga juda ham yaxshi uyg'unlashadi. Ushbu mahsulotimizni 1 metr kvadratda 45 ming so'm. Bunisi haytechniki. Haytech 1 metr kvadratda 45 ming so'm. Xuddi shuni haytechga travertin qorishmali bilan birga ikkovini aralashtirilgan holati bor. Madrid deb nomlangan mahsulotimiz 1 metr kvadratda 48 ming so'm. 48 ming so'm. Ha. Bu tomonda asosan travertin qorishmali mahsulotlarimiz, shu mahsulotlarimiz masalan narxlari 58 ming so'm 1 metr kvadratda. Hammasi kraskalar to'liq loyini ichida aralashgan holatda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin o'zimizning showroom zalimizga ham. Ushbu Vietnam deb nomlangan mahsulotimizdan terganmiz. Buni yaxshiligi har qanaqangi razmerdagi hovliga mos tushaveradi. Aka, xuddi shuni mana ko'ryapsiz, o'rtadagi mana kvadrat qismi bor-ku. Aha, kubiklari. Ya, kubiklari betonlik hamda granitli bor ekan. Aha. Nech pul farq qilishi mumkin? Endi bu narsalar doimiy holatda bir xilda turmaydi. Masalan, bular hammasi metal granitlar, Xitoy davlatidan keladigan metal granitlarimiz. Bular masalan har safar narxi tez-tez almashib turishi mumkin. O'zgarib turadi. Ha, ba'zi mahsulotlarimizda 10 ming, ba'zi mahsulotlarimizda 15 ming, ba'zi mahsulotlarimizda 20 minggacha farq qiladi. Bu buni razmeriga qarab. Qaysir kvadratga ko'proq, qaysir kvadratga kamroq granitlarimiz ketadi. Hozir Chus Concordda bir kunda qancha miqdorda burchatka ishlab chiqariladi? Bizning Chus Concord zavodimizda kunlik abyomimiz 2,5 ming, 3 ming kvadrat atrofida bo'ladi. İnşallah duo qilib tursanglar, bundan ham ko'paytirish arafasida turibmiz, duo xolasa. Aka, mana shu videoni ko'rib, telefon qilishyapti yo videomizdan screenshot qilib, Telegramda tashlashyapti. Zakaz qilishadigan bo'lsa, zakazlarda tayyori bo'ladimi yoki chiqarib beriladimi? Zakazlari tayyorlari ham ba'zida bo'ladi, tayyorlari ba'zida bo'lmaydi. Bu tanlaganlariga bog'liq. Masalan, qaysidir formamiz tayyor holatda bo'lishi mumkin. Qaysidir formamizni zakazlari bo'lsa, uni masalan ko'p kutilmagan holatda, masalan, bir hafta, 10 kun, 15 kungacha masalan zakazlari muddatini aytishimiz mumkin. Chiqarib beriladi? Chiqarib beriladi, xudo xolasa, nasib qilsa. Xudo xolasa. Qaysi shaharlardan kelib, aka, mana sizlardan olib ketishyapti? Biz xudo xolasa butun O'zbekiston bo'ylab, masalan, asosan Toshkentga, vohalarga, o'zimizni vodiy bo'ylab kunlik mahsulotlarimizni chiqazib, yetkazib berib turyapmiz, xudo xolasa. Bundan tashqari inshaalloh nasib qilsa qo'shni davlatlarga ham 2-3 yildan buyon mahsulotlarimizni yetkazib beryapmiz kelishilgan holatlarda. Bular endi aka, mana to'g'rida turgani 3D fason deydimi? Ha, mana shu rombik deb nomlangan mahsulotimiz, shu mahsulotimizni o'zi chiqqaniga
10 yıldan ham oshgan aslında şu forma, lekin hozirgacha eng ko'p ketadigan mahsulotlarimizdan biri. Mana shular ha? Ha, xuddi shu. Masalan, ko'pchilik so'rashadi, hozir kundagi modasi qaysi, eng yangi chiqqan deyiladi. Ba'zi formalar borki, yangi chiqadi-da, masalan, modasi uzoqqa bormaydi. Ba'zi modalar bor, o'lmas modalar deyiladi, masalan. Bular ham xuddi shuni turkumiga kiradi. Hozirgi paytda mana burchatkani olishda endi usta topish kerak. Ustalar ham bormi o'zlaringni tanish? Xo'p, bizda bizning ishxonamizda, biz ish faoliyatimizda xonadonni borib, ko'rib, tashqi dizayniga moslashtirib, xonadonni o'lchamlarini o'lchab berish xizmatlari mutlaqo tekin. Bepul, ya'ni masalan bizga aloqaga chiqsa, qaysi shahardan, qaysi joydan bo'lsa, inshaalloh yoki o'sha joyi o'zidagi mutaxassislarimiz yoki o'zimiz mutaxassislarimiz borib o'lcha berib, inshaalloh ma'qul kelsa, nasib qilgan bo'lsa, keyin xudo xolasi mahsulotlar yetib boradi. Inshaalloh ustalarimiz bosib berishadi. Demak, mana borishadi, o'lchashadi, tekin burchatkani tanlashadi, olib borib berish ham kelishgan holatda bo'lyapti. Olib borib berish tekin emas, lekin dastavka xizmati alohida. Shaharga qarab turibmi? Hamma shaharga qarab turib har xil. Lekin dastavka xizmati deyilganda, masalan, servis xizmatlari bor, masalan, qaysidir uzoqroqdagi yoki uzoqroqmi, yaqinroqmi, qaydan bo'lsa ham, masalan, telefonlashiladi. Mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz masalan mashinalarni topib, boshqa qilib, narxlarini kelishtirib, xaridor bilan gaplashib, xudo xolasi o'sha ma'qul kelgan holatda eng arzon, O'zbekiston bo'yicha eng arzon dastavka xizmatlarini yo'lga qo'yib berganmiz. Ustalarni ham topib berasizlar? Ustalar bor, ustadan muammo yo'q. Ustalardan muammo yo'q. Hozirgi holatda aka, mana shu modellardan deylik, ustalar taxminan necha pul atrofida uje urishyapti uyga? Endi ushbu modelimizni ustalarimiz har xil 30 mingdan to 50 minggacha usta xizmatlari bor. U joyga, holatiga qarab, mahsulotni katta kichikligiga qarab, o'shanga qarab narxlar belgilab chiqiladi. Endi asosan ustalar borib ko'rib, mehnat qiladigan o'zlari bahosini chiqazib olishadi, arzonroq va sifatli holatda. Hozir keyingi xonalarga ham o'tib, boshqa mahsulotlardan ko'rsatib ketamiz aka. Mayli, xo'p bo'ladi, xo'p. Do'stlar, hozir bu tomon showroomimizda ko'proq burchatkalar terilgan. Keyingi xonalarimizda aka. Masalan, bizda Xitoy panogranit gullarimizni har xil turidan bor va ushbu mahsulotlarimiz, ushbu gullarimiz asosan ulgurji narxlarda. Bizning asosiy ishimiz o'zi burchatka ishlab chiqarish hamda ushbu mahsulotlari ham ancha yillardan beri o'zimiz olib kelib sotuv yo'lga qo'yganmiz. Bu yana ham bir xonadonlari ko'rkamlashishiga sabab bo'ladi. Ushbu mahsulotlarimiz fosforni, ya'ni masalan, kechqurun svet o'chganda, boshqa bo'lganda chetki qismlarda mana gullari fosforli bo'ladi, naqshlarni ajratib berib turadi. Fosfor sizda ham bor. Fosfor sizda ham bor, fosforligi ham bor. Talabiga qarab ekan-da. Shunaqa. Narigi xonamizdachi aka? Bu xonamizda masalan favoralarimiz, ya'ni fontanlarimiz bor. Rakvinalarimiz bor, qo'l yuvadigan. Bu tomonda mana fontanlarimiz bor. Bu ham razmerlariga qarab narxlari bor. Ushbu mahsulot 8,5 million so'm. Qo'l yuvadigan rakvinalarimiz bular 1 million 300 ming so'm. Bunisi bor. Bunisi ham bor, kichikroq, kattaroq, har xil turdagi. Bular ham hozir o'zlarining ishlab chiqariladimi? Yo'q, buni bizning hamkorlarimiz ishlab chiqariladi hamda o'zlari eng optim narxda beriladigan holatda biz ham buni optim narxda tarqatamiz. Tarqatasizlar. Ha, o'zim ishlab chiqaraman desam yolg'on bo'lib qolmasin. Lekin o'zim ishlab chiqarganda ham shu narxda sotardim. Xitoy kafellari ham bor ekan-da? Ha, Xitoy kafellarimiz ham bor. Ushbu Xitoy kafellarimiz ham narxlari juda qulay. Sokillar, qadim ramirlarimiz ham bor, qadim ramir sokillarimiz ham bor. Demak, assortimenti sal o'rar ekan-da? Xudo xolasa, ha, kelgan odamni qo'ldan kelgancha
hovlisiga, masalan, sokil qismiga, hovlisiga, devoriga ketadigan narsalarni yetkazib beramiz sizlar xolasa. Narxlari nech bilan nech bilgacha sokil qismdagilari? Narxlari masalan, ushbu kafelimiz 61 ming so'm narxi. Tepadagi grantlarimiz har xil 80 ming so'mdan to 230 ming so'mgacha narxlari. Narxlari ha. Keyingi asosiy kredit xonamizdagi assortimentlardan ko'rsatib ketsa, burchatkalari. Aha. Ya'ni zinalar uchun ham tayyorlari bor ekan-da. Ha, zinalarga ham mahsulotlarimiz bor. Qanaqangi burchatka tanlaganlarga, nimasiga qarab, dizayniga qarab, masalan, mijozimiz qanaqangidir mahsulot tanlagan bo'lsa, ushbu rangiga, ushbu mahsulot rangiga mosoq qilib, masalan, zinalarni ham tavsiya qilib yetkazib beramiz. Bu mahsulotimiz travertin qorishmasidan tayyorlangan zinalarimiz, ushbu mahsulotimiz bir komplekti 13,5 ming so'm. Bir komplekti deganda bitta oyoq qo'yadigan hamda mana qangi bakovoy qismi. Tepadagisi 85 ming so'm. Bu mana kubiklari granitli holati. Bunda granit ko'proq ishlanib qoladi. Shunga narx shunaqa. Odiroqlari ham bor ekan-a? Ha, bulari bor. 1 metr kvadrati 38 ming so'm ustki qismi plashatkasi hamda 8,5 ming so'm bir komplekt zinamiz. Keyingi modeldagi 59 ming ekan. Ha. Bu eng oxirida yangi chiqqan texnologiyalardan. Shu mahsulotimiz 16 ming so'm bir komplekti. Tepa qismi 59 ming so'm 1 metr kvadrati. 1 metr kvadrati. Ha. Aka, mana zakaz qilishyapti. Agar tayyor yo'q bo'ladigan bo'lsa, chiqarib beriladigan bo'lsa, qanaqa zakolat olinadimi? Yoki shart emasmi? Masalan, asosiy ishlash prinsipida shunaqa. Masalan, xaridor keladi, o'ziga yoqqan mahsulotni tanlaydilar, narxini kelishamiz. Aka, bundan tashqari sokillari ham bormi? Bor, bor. Sokillar juda ko'p turlari bor. O'zimizda masalan, tashqi fasadimizni sokil qismiga har xil sokillardan o'rnatib qo'yganmiz. Mana shu yerda granitdan va boshqa turdagi mahsulotlardan tayyorlanganini, tayyorini ko'rsa bo'lar ekan. Ushbu sokilimiz Eron kafelidan masalan tayyorlangan, yopishtirilgan. Bunisi o'zimizda tabiiy marmardan. Bunisi o'sha Xitoy metalli granitdan ishlab chiqarilgan. O'rnatilgan, ya'ni bunisi ham tabiiy granit toshlar, ko'k saroy deyiladi. Buni shakl berilmagan holati, bunisi shakl berilgan holati. G'ishli fasoni ekan-da bu yerda. G'ishli fason, mana shular ham oddiy qilib aytganda bir o'lmas modada bular. Necha yildan beri shu fason modada. Endi bu ranglari har xil turidan aralashtirib qilsa bo'laveradi. Xohlagan granitlardan, o'zlari tanlagan granitlardan mana shuna qilib bemalol yasab usta akalarimiz o'rnatib berishadi. Aytgan shu qatori ustalar aloqaga chiqib hamkor bo'lib ishlasa bo'ladimi? Bor, bor. O'zi bizni shundoq ham juda ham ko'p hamkor ustalarimiz bor. Butun O'zbekiston bo'ylab, balki qo'shni respublikadagi ustakalarimiz bilan doimiy holatda hamkorlik qilib turiladi. Ular masalan biz ham eng ishonchli, eng yaxshi ishlaydigan ustakalar bilan doimiy holatda hamkorligimiz bor. Ustakalar masalan yangi ustakalar bo'lsa ham bemalol aloqaga chiqsa, masalan qaysidir holatda ustakalari ham haliga nima deydi? Ishi rosa ko'p bo'ladi, ba'zi holatda ishi kamroq bo'ladi. Bizda ham usta yetishmovchilik paytlarida bizga aloqaga chiqsa, masalan, bizda tayyor obyektlar bo'lsa, shuni yuzlashtirib qo'yiladi, xolis. Masalan, xaridorga ham, ustaga ham yaxshi bo'ladi, inshaalloh. Ustalari bemalol topib beramiz. Demak, do'stlar, bu yerda usta akalarimiz ham aloqaga chiqishaveradi. Hamda burchatga bo'yicha olmoqchi bo'lsalaring ham aloqaga chiqsalaring bo'ladi, hamda boshqa turdagi mahsulotlar bo'yicha ham video davomida sizlarga barchasini ko'rsatib o'tib ketdik. Ekranni nomerga aloqaga chiqsalaring, Chus Concord, ya'ni burchatka ishlab chiqarish zavodi bilan gaplashib buyurtmani berishlaringiz mumkin.
Mana dostlar, sizlarga Chus Concord burchatka ishlab chiqarish zavodidan burchatkalar tanishtirib o'tib ketdi. Buyurtma bermoqchi bo'lsalaring ham ekrandagi nomerga aloqaga chiqasizlar. Hamda usta akalarimiz ham hamkorlik bo'yicha ekrandagi nomerga aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomatda bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha. Xizmatdamiz.